Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbimiz Alloh taologa beadad hamdu sanolar, payg'ambar Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga durudu salovatlarimiz bo'lsin. Katta ehtirom ila ustoz inshaalloh bizga so'zni topshirdilar. Alloh taoloning o'zi barchalarimizga aytayotgan va eshitayotgan gaplarimizni, mavizalarimizni manfaatli bo'lmog'ini va savobi mana shu ihsonlarni tashkillashtirgan xonadon egalarini barcha yosh u qari erkak u ayollariga Alloh taoloning o'zi savoblaridan manfaatdor aylasin inshaalloh. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam biz sizga o'rgatgan o'gitlardan mana biz mana shu joyda jamlandik. Boisi nima? Boisi xonadon egalarining o'tganlarni nomiga duo. Bu ihson avvalo o'tganlarimizni ruhoniyatini shod aylash uchun ularni haqlariga qilinadigan tilovat-i Qur'on. Vaqiqalari, valimalari bo'layotgan yoshlarimizni, azizlarimizni, ukalarimizni inshaalloh bo'lajak hayotlarida boshlang'ich jabhada turganliklari uchun duoyi xayr va inshaalloh o'zlarimizga manfaat va inshaalloh mehr ko'zda va ihson va yaxshilikda bardavom bo'lishlik uchun sizu bizni chaqirgan ekanlar, Alloh taoloning o'zi har birlarimizga yaxshilik bersin. Toyinki har bir banda, har bir mu'min musulmon, har birimizni qalbimizda iymon bor. Qur'on eshitamiz. Amr ma'ruflar eshitamiz. Yaxshiliklar eshitamiz, ihson va sadaqotlar qilamiz. Toyinki mu'min qanday bo'ladi? Mu'min shundayki, dengizda baliq suvdan bezidimi? Yo'q, suvsiz yasholmaydi u. Mu'min ham xuddi shunday. Mu'min Qur'onsiz yasholmaydi. Mu'min ibodatsiz yasholmaydi. Mu'min sadaqot va yaxshiliksiz yasholmaydi. Mu'min Qur'onni eshitmasa bo'lmaydi. Mu'min amru ma'ruf nahi munkarni eshitmasa bo'lmaydi. Toyinki amru ma'ruf eshitmasa, baliqni suvdan olib tashqariga qo'ysangiz nima bo'ladi? Tezroq suvga kirgisi keladi. Mu'min ham xuddi shunday. Qur'onni eshitmay bersa, Qur'onni eshitgisi keladi. Mavizani eshitolmasa, mavoiza eshitgisi keladi. Mana shunday odam mu'min. Munofiqchi. Munofiq Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni davrlarida ham bor edi u. Munofiqlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dinga da'vat qilsalar, quloqlarini yopib olardilar. Eshitmanglar payg'ambar Muhammadni eshitmanglar derdi. Ular amru ma'rufni, Qur'onni eshitsalar qochardilar. Quloqlarini berkitardilar, toyki uni eshitmaydi. Shunday insonlar bor bizda. Ma'ruza kelsa, internet tarmog'ida yoki musiqadan keyin bir ma'ruza yoki musiqadan keyin bir tilovati Qur'on bo'lsa nima qilib o'tkazib yuboradi? Musiqani eshitaveradi. Biz ularni kim deymiz bugun? Yoki ma'ruzani qanday qalb xotirjamligi bilan eshitamiz? Yoki musiqani qanday qalb xotirjamligi bilan eshitamiz? Bugungi kunda 4 ta chiqqan masxaravozlarni soatlab ko'ramiz. Lekin soatlab domlaning ma'ruzasini eshitolmaymiz. Soatlab bir qorini Qur'on tilovat qilganini eshitolmaymiz. Birodar, biz shunda biz boshqa birodarlarimizni kimda aytay olamiz biz? Musiqani bemalol tinglasak, musiqani jo'r bo'lib o'qisak, musiqani yoshgina bolachalarimizdan o'rgansak, har doim ko'p-ko'p eshitgandan keyin bolachalarimiz musiqani, multfilmni, kinoni o'rganmasdan nima o'rgansin? Agar Qur'onni ko'p-ko'p eshitadigan bo'lsa, onasi ko'p-ko'p Qur'on o'qiydigan bo'lsa, birodar, bolamizni tili Fotiha bilan chiqadi, bismillah bilan chiqadi. Misrda qorilar diyorida onalar homilador bo'lgan vaqtda kamida 30 marotaba, ko'pida 90 marotaba 9 oy ichida to homilalarini ko'targunlarigacha ular Qur'on o'qishgan o'zlari. 90 marta 9 oy davomida 90 marta Qur'onni tushirishgan. Hech bo'lmagan 300 marotaba, eng kam 300 marotaba. Ularni tillari Qur'on bilan chiqarilgan. Biz ham bugun Alloh taoloning o'zi fazlu marhamat bersin, bugun nevaralarimizni tili nima bilan chiqyapti o'zi? Bugungi kunda Alloh taoloning fazli bilan kelinimiz
kızımız ya ki bir brotherimizin farzandları hamilador bo'lgan vaqtda ular nimalar bilan avora bugun? Nimalar bilan vaqtlarini o'tkazyapti bugun? Otalar, bobolar, oila boshliqlar, erlar, sizlar oila boshlig'i, farzandlaringiz, ayolingizga mas'ul. Ularni bugungi kunda nima qilayotganligidan xabaringiz bormi? Yana farzandimiz katta bo'lganda nima deymiz? Men buni xor qilaman deymiz. Men buni olim qilaman deymiz. Buni katta odam qilaman deymiz. Birodar, mayliku mashalloh. Niyatingizga, himmatingizga qoyil. Lekin u uchun harakatda bardavom bo'lish kerak. Puli yo'q odam bozordan ko'p narsa sotib olib kela oladimi? Yo'q. Demak, farzandimiz qori, olim, yaxshi, salohiyatli bo'lishligi uchun yoshligidan tarbiyalang uni. Fazilat bering, kam-kam o'rgating. Fazilat ila o'rgating, sabr ila o'rgating, barakot ila o'rgating. Biz ustoz u uchun o'zimizni tarbiya qila olishligimiz, ko'p ma'ruza eshitishimiz, Qur'onning tilovatlari eshitishimiz, bugungi kunda dunyoning to'rtta matohlari, to'rtta masxarovozlar, bugungi kunda musiqalar yoki boshqa-boshqa behuda narsalar. Uni bahridan keching. Ular lahu, ular qiluqol dedilar. Ularni qo'yingda Alloh taolodan fazl so'rang bugun. Mana shunda Alloh taoloning o'zi yaxshilik beradi. Bugun katta maqsadimiz odamlarning roziligi. Yo'q aslida. Mu'minning maqsadi odamlarning roziligi emas, Xudoning roziligi bo'lishi kerak. Odamlar nima deydi? Yo'q, Xudo nima deydi? Odamlar nima deydi? Birodar, ertaga biz Alloh taologa ro'para turganda hisob kitob bo'layotgan vaqtda biz Xudoga nima deymiz? Qilgan qilmishlarimizga nima deb javob beramiz? Ko'zi ko'r qorilar bor. Birodar, ko'zimiz ko'rib turibdi-ku, Qur'onni arabchasini o'qiy olmaymiz. Oyog'i yura olmaydi, lekin ibodati joyida. Bugungi kunda imkoniyati kam, bizdan ko'ra kamroq. Qur'ondan 25 ta sura biladi. Biz bilganimiz 4 ta sura, 10 yildan beri namoz o'qiymiz. 4 ta sura bilan 10 yildan beri namoz o'qiymiz. Birodar, 5-sini kim yodlaydi? 6-sini, 10-sini, 20-sini, 30-chi qorani hech bo'lmaganda kim yodlaydi, birodar? Birodar, biz siz agar himmat qilmasangiz, ibodatga bel bog'lamasangiz, farzandlaringizdan qora chiqmaydi. Olimlar farzandlaringizdan chiqmaydi. Otalar, bobolar bugun eng dolzarb muammolarimiz. Farzandingizni qo'lidan telefonni oling. Unga bir kalom, bir luqma kalom o'rgating. Kitobini o'rgating bugun. O'zining dinini o'rgating, shariatini o'rgating, ibodatini o'rgating, dastur amalini o'rgating. Bo'lmasa bo'lmaydi. Mashina oldik bugun. Benzinda yuradi. Suv solib yurgizing uni qanday bo'ladi? Suv solib yurgizish mumkinmi? Mumkin emas. Tuproq solib yurgizish mumkinmi? Mumkin emas. Biz mashinamizga tuproq solsak, yoqilg'i soladigan joyiga, qo'shnimiz nima deydi, sen birodar ahmoqmisan deydi. Bu yoqilg'ida yuradi. Buni bir kitobini och, ko'r, qaysi yoqilg'idan yuradi? 80da yuradimi, 95da yuradimi, yoki tokda yuradimi? Uni ko'rsam deydi. Sen buni kitobini bir o'qi deydi. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Birodar, siz ham bugun hayotingizni davom ettirishingiz uchun bir kitobingizni o'qib qo'ying. Bizning kitobimiz nima? Qur'on. Qur'onni o'qib ko'ring. Biz o'zi qanday najotga yetamiz? Qanday fazilatli bo'lamiz? Qanday dunyoda saodatli bo'lamiz? O'zi biz dunyoga kelib nima ish qilishligimiz kerak? Buni biz kitobimizni ochib bir o'qib ko'raylik. Farzandimizga shuni o'qitaylik. Alloh taolodan fazl so'raylik. Shunda bizning hayotimiz fazilatli bo'ladi. Shunda barakotli bo'ladi. Alloh taolo biz sizni yaxshi ko'rdi. Qanday yaxshi ko'rdi? Biz bilmasak-da, biz xohlamasak-da, biz duo qilmasak-da bizlarni musulmonlardan qilib yaratdi. Bizni ummati Muhammad qilib yaratdi. Bizni payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning ummati qildi. Bizni Alloh yaxshi ko'rdi. Biz Alloh taoloni yaxshi ko'ramiz degan da'vo beramiz. Biz Allohni yaxshi ko'ramiz, payg'ambarni yaxshi ko'ramiz deymiz. Birodar, payg'ambarni yaxshi ko'rsangiz, Allohni yaxshi ko'rsangiz, Alloh aytgan ishlarni qilingda unda. Alloh taoloni yaxshi ko'raman deb da'vo berayotganlar, Alloh taolo qilma degan ishni qiladimi? Birovning haqqini yema degan, yeydimi? Namozingni o'qi degan. Bugun o'qiyapmizmi?
Qur'on o'qi degan. Qur'onimizni o'qiyapmizmi? Farzandingizga molu davlatdan ko'ra odob o'rgat degan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Har bir otani farzandiga qoldirgan eng yaxshi narsasi nima? Odob. Biz nima deymiz? Otani eng yaxshi qoldirgan narsasi o'g'li uchun iborat mashina, tursin pul. Yo'q. Otaga farzandiga eng bebaho qoldirgan narsasi odob va ilm. Farzandingizni odobli bo'lishligi uchun uyingizni soting birodar. Mashinangizni soting, farzandingiz olim bo'lsin. Undan keyin Alloh taoloning o'zi sizga fazl va rahmat, yaxshilik va inomni Alloh taoloning o'zi beradi. Sizni boy va badavlat qilgan Robbim farzandingizga mol va davlat bermaydimi? Buncha kuyundik farzandimizni mol va davlat uchun. Buncha kuyundik bugun orzu havas uchun. Farzandimizga Alloh taoloning o'zi bersin. Alloh taoloning o'zi Razzoq zot. Alloh taoloning o'zi chevar zot. Alloh taoloning o'zi har taqdirotni o'zi belgilaydi. Shuning uchun farzandlarimizni bugun olim qilishlik uchun. Katta ma'noda olim qilishlik uchun, zabardast qori qilishlik uchun. Birodar, bugungi kunda ko'pchiligimiz harakatda bardavom bo'lishimiz kerak. Harakat qilaylik bugun. Mana shuning uchun bugungi kunda yoshlarimizni ko'ryapmiz. Nega odob va ilmni qayta-qayta aytmoqchimiz? Bugun Alloh taoloning o'zi fazl bersin odamlar orasida. Odamlar nima deydi? Odamlar orasida obro'y qozonish uchun qarzga kirib qolishlik. Odamlar nima deydi deb? Foizga pul olishlik, riboga yo'nalish berishlik. Bugun tijorat qilaman deb, tijorat ilmini halol va haromiga e'tibor bermaslik. Bugun mol va davlat va orzu havas qilaman deb, birodar, harom va halolni yamlamay yutishlik. Holatlarni bugun ko'ryapmiz bugun. Alloh taoloni o'zi fazl eylasin. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam sahobalarni dasturxonlari nimadan iborat edi? 4 dona xurmo, 1 bosh piyoz, bug'doy, arpa noni, suv. Tamom. Dasturxonni mazasi yo'q edi. Dasturxonda tortilgan narsalar bamisoli yo'q narsa edi. Lekin dasturxonni atrofida turgan odamlar darg'a edilar. Dasturxonni atrofida turgan narsalar odamlar bebaho odamlar edi. Bugun bizni ahvolimiz qanday? Dasturxonlarimiz to'lib qoldi bugun. Dasturxonlarimiz bebaho. Xohlagan insondan so'ray, 30-chi porani o'qib berding, 30-chi porani o'qib bera olmaydi. 10 ta surani tajvid bilan o'qib berding, 10 ta surani tajvid bilan o'qiy olmaydi. 10 yildan beri namoz o'qiydi yoki farzandiga namoz, farzandga namoz o'qib. Lekin birodar, qaysi ishlar bilan vaqtimizni o'tkazyapmiz-ku biz bugun? Qur'on arabisini o'rganaylik. Yangi suralar yodlaylik. 5 mahal namozimizni mukammal o'qiylik. Tahajjudga turib tahajjudni o'qiylik. Bugun masjidlarimizda jamoat kam. Alloh taoloning o'zi fazilat bersin. Ibodatga bugun sharoit bor. Masjidlarimizni eshigi ochib, Alloh taoloning fazilati masjidlarda bugungi kundagi sharoitlar hatto uylarimizda yo'q. Lekin biz buni qadriga yetaylik. Alloh taolo Qur'onda nima dedi? La in shakartum la azidannakum. Shukr qilsalaringizni ziyoda qilaman dedi. Biz bugun Qur'on kurslari bemalol. Internetda ilm o'rganish bemalol. Ilm olish bemalol. Masjidlar eshigi ochiq. Bugun mana shu ne'matni qadriga yetish qanday? Ularni o'sha bor ne'matlardan istifoda topishlik, ulardan foydalanish. Bugun foydalanmasak, biz ne'matga noshukurlik qilmayotgan bo'lamizmi? Ne'matni Alloh berib qo'ydi. Bundan 6 yil, 10 yil oldin yo'q edi bu ne'mat. Hammamiz eslaymiz buni. Bu ne'matni Alloh berganda banda qadriga yetmasa Alloh Qur'onda nima deyapti? Va in kafartum inni azabi la shadid. Agar men bergan ne'matlarimga kufrona ne'mat qilsalaringiz, ya'ni ne'matni qadrsiz qilsalaringiz, ne'matni qadriga yetmasalaringiz, meni azobim shiddatli va kuchli deydi Alloh taolo. Shuning uchun bu ne'matlarni birodarlar, azizlar,
qadriga yetmog'imiz, Alloh taolodan har bir mu'min bandalar fazilat so'ramoqligi, yaxshilikda insonlar bardavom bo'lmoqligi, har bir insondan qoladigan narsa yaxshilik, har bir insondan qoladigan narsa fazilat, har bir insondan qoladigan narsa Alloh taolaning fazli bugun. Bugun alhamdulillah Alloh taolaning fazli bilan bir yigit aytadi. Masjiddan chiqsam nogironlik aravachasida turgan bir otaxonni ko'rdim. Ko'pchilik u otaxondan borib duo olayotgan edi. Bizlar ham ko'ramiz, bir nochorroq odam bo'lsa, bir nogiron bo'lsa, yo bir kam ta'minlangan bo'lsa, biz duo olmoqchi bo'lamiz ulardan. Uni oldiga yugurib bordim, men duo qiling dedi. U menga aytdi, otang bormi dedi. Men aytdimki, otam bor. Onangchi dedi. Onam ham bor. Unday bo'lsa bizlardan duo olib o'tirma dedi sen. Sen borib otangdan, onangdan duo ol dedi. Sen tijoratchilarning eng mukammali ekansan. Otang ham bor, onang ham bor. O'shalar bilan tijorat qil dedi. Men hayron qoldim. Ota-ona bilan ham tijorat qil bo'ladi. Ularga yaxshilik qil, ularga duolarini ol. Ularga yaxshilik qil, ularga duolarini ol. Alloh taolo senga fazilat beradi dedi. Otalarimiz, onalarimiz vafot etgan bo'lsa, har kun hech bo'lmaganda 3 marotaba Ikhlos surasini o'qib, otamizga, onamizga bag'ishlang, birodar. Biz bugun farzandimiz bizni yaxshi odob ila hurmat qilishligini xohlaymiz bugun. Birodar, sizni o'zi ota-onangiz bilan muomalangiz qanday? Ota-onamiz vafot etgan deyishingiz mumkin. Bo'ldi, vafot etgan bo'lsalar ham sizni muomalangiz qanday ular bilan? Har kuni ota-onangizga hech bo'lmaganda 5 vaqt namozga ota-onangizni eslab duo qilasizmi? Tilovati Qur'on xossatan ota-onangizga o'qiysizmi? Yo'q. Yo'q bo'lgandan keyin, ota-onangizni duo qilishlik esingizdan chiqib qolgandan keyin, birodar, bugun sizni farzandlaringiz nega sizni hurmat qilish kerak? Siz ham bugun Alloh taoloni o'zi dunyoni aylantiraman dedi. Bugun ota-onalarimizni o'zimiz hurmat qilib qo'yaylik. Fazilat ila, barakot ila, yaxshilik ila biz siz ularni odoblarini, hurmatlarini joyiga qo'yaylik. Va bir qilgan ishimizni minnat qilmaylik ota-onamizga. Bir qilgan ishimizni yashirin va xufiyona qilib, savobini Allohdan kutsak, Alloh taoloning o'zi har birimizga yaxshilik beradi. Va shunda Alloh taoloning o'zi farzandlarimizni, zurriyotlarimizni biz sizga muhabbatli qilib qo'yadi inshaalloh. Mana shuning uchun bugungi kunlarda Alloh taoloning o'zi har birlarimizga manfaat bersin. Shunday manfaatiki, u manfaat Xudo uchun bo'lmoqligi, Alloh uchun bo'lmoqligi kerak. Va har bir narsada Alloh taoloning o'zi bilguvchi alim zot. Alloh taoloning o'zi behojat qiladigan zot. Alloh taoloning o'zi karamli zot. Shunday karam va fazl va marhamat beradiki, birodar, biz bugun ahvolimiz shunday ahvolga kelib qoldiki, duodan ko'ra pulni oldinga qo'yadigan bo'ldik. Duodan ko'ra, yaxshilikdan ko'ra moddiyatni oldinga qo'yadigan bo'ldik. Bugun ba'zi bir narsalarga, ba'zi bir joylarda birovning haqqi, birovga zulm, birovga qiyinchilik bizning holatimiz ekanligi bizga umuman parvoyimizga kelmaydi. Bir karakash aytadi. Bir kunim, bugungi kunim zo'r o'tdi, ajoyib o'tdi. Taqriban 100 ming so'm ishladim deydi. Menda o'tgan zamonlarda bo'lyapti. 100 ming so'm o'sha joyda katta pul. Uyga qaytyapman deydi, yomg'ir yog'yapti. Yomg'ir yog'ish asnosida qarasam bekatda bir yigitcha. Talabi ilm, talabaga o'xshayapti. Orqini, endi talabalar orqa bo'ladi-da. Endi hozirgi talabalar tetikroq, chunki ularning ota-onasi bo'lgan bugun. Avvalgi zamonlarda talabalar bir kunni o'z ko'rib yashagan. Orqa holatda. Bekatga to'xtaganimdan keyin u bolaga aytdim, qayerga boryapsan? Falon qishloqqa boryapman. U aytdi, men aytdimki, bu bola notanish. U qishloqni hammasini men taniyman. Sen kimni o'g'lisan dedi. Men falonchi muallimni, Muxtor muallimni o'g'liman dedi.
Ve aittiki, ben 4 yıldan beri uyuya borganım yok. Şaharga kirdim, yokuşka tayyar garri kıldım, yokuşka kirdim. Bana 1 yıldan kendi yokuşunu bitiremem. Şimdi 4 yılda uyumga boyatmam dedi. Ağırın kılı buluyor dedi, yokuştan kalabalık dağılır. Ama o şeyimde mindi, ben boyatmam dedi. Boyat yanımda, mahalle geçe kirdik, uyu geçe itip koyganım yok. Mahalle geçe kirdik ve o benge 3 milyon görüyor. Ben ettim ki 5 milyon görüyor. O buna hayran kaldı ama ki, özü narh. Bana kira maşinaları böyle narhı bırakır. Bana avtobusların narhı odakta bırakır. Ben ettim ki 5 milyon bölendi. 3 milyon kunduzunun arka. Keç kurunca kımmak rol bölendi. 5 milyon bölendi dedim. O hayran bölüp yine 5 milyon verdi dedi. Bana krakaçlar, köşede krakaların yanılar itibar verildi. Keçesi bölen kunduzluge maşine iki kıl yakılığı yakmaydı. Kunduzu hem kandayı haracat kılıyorken bölse keç kurunca hem kuduşunca haracat bölendi. Keçkurun'un narkı balan bölüşlüğünün sebebi Keçkurun'un köp yokluğunu kitabı deken cevap yok. İnsaflı böyleydi o zaman. Ben onu mahallenin başı geçe ilttim de uyga kaçtım. Uyga kaçsam ona mı yollar dedi. Ayolumdan söylesem, ukalar halengiz kasal bölgen iken kasalligini içtip sizge bildirmesin şaşak bir şey ketip koldular dediler. Dedi ayolum. Ve ben ettim ki oh attın. Hazır bir şehirden geldim. Menge aitseleriz bir yıl olup geldim. Dedim de uydan çıkıp kıyımımını kıyıp maşinaya atlan bakacaktım onam gelip kaldılar dedi. Onam geldim ona bizge menge aitseniz sizin özümü iltip kilitirerdim ki. Dedim de onam ettiler. Yürü töre maşina. Seni Allah'a kılmak dedim. Kilişte keç böldü. Maşinalar en çekine pulinizde alıp koydum bulsa gerek. Taksistler, onu koyduğum bolsa gerek yok dedi. Anas. Ne bakar? Student kimle yoklaydı? Muhtar muallimdi. Yolda kirliyotkenimde muhtar muallim hemşe her ben kirliyotken iken. Bekette durdum, beni aldı, barakat olsun. Uyum geçe iltip koydu. Degen de o ayet ki, anca gidip bunu olgen bolsa gerek dedi oğlum. O ayet ki yok, benim hakkımda dua kılayım. Farzandımın hakkıya dua kılın. Otağından vefat etken, onların hakkıya dua kılın, pulingiz kere gelmez dedi. Ben kotup oldum şu cahaya dedi. Ben ki onu uygulunu mahallenin başına düşürken ben. 3 milyon vermeye 5 milyon olgen ben. Uyu geçe iltip koyuyorum yok. Muhtar muallim ise, bizim onamızın uyumuz geçe kildirip, mahallenin başına geçeyemez. Yine pul olmasından dua alıp getirdi. Ve ben şükürgen işimden duyandım yaptı. Birader, bizim bugünkü kundaki ahvalımız ana o amaki krakaşka yokşak olma yaptım bugün. Hemen narsanı biz bugün pulga çakıydıken bulduk. Bugün hayalimiz şunday. Allah Ta'ala bizlerine şunday rüzgartırıp koydu ki. Şeytan bizlerine şunday vasvasa kılıp koydu ki. Bugün hayalimiz buzuldu. Hayalimizde adamlarının razılığı Allah Ta'ala'nın razılığı imez. Tayin ki eğer dünyada bizlerle adamlar yakşı, zor adam dese tayin ki üç adamlarının guahlığı bile biz cennetki kredigen derecede biz bugün inşançılığı bulup kaldık. Yok aslında buralar. Sahabelerinin hayatı da yaşayın. Onlar kunduzu çıksalar köçeye. Huddu ölmeydi gendik şicaat bile hareket kılardı. Keçkurun uyuyge kırsalar, ertengi kun yok. Bugün keçkurun vafat etemem deyip keçkurun ibadet kılardılar. Bana şu tarzda insanlar âli himmet bölüp harekette var devam ediş gerek. Bugün Allah Ta'ala'na özü fazıl verdi. İmkaniyet verdi. Bu imkaniyetlerden eğer de biz bugün tığır faidelensek, yakşilik ile manfaat ile faydalansak Allah Ta'ala'nın özü yakışıklığı verelim bugün. Bugün Murav'ın aybını açış örneği yapaydık aybını. Bugün Murav'a ihsan verilmeyiz. Murav'a peygamberimiz ettiler. Kulüp karışan ihsan verilir. Bugün bir adamını tanımayız. Umumun hayatımızda görmeyemiz. Ne ki kovuk olsun ya.
bizni tanimaydi, u ham bizni tanimaydi, biz ham uni tanimaymiz. Lekin bir ko'rganda, ko'rganda qo'rqib ketasiz. Birovga chehrani oching, birovga tabassum qiling, hech bilmaganda salom bering. Mana sizga savob, mana ajr, mana yaxshilik. Odamlar nima desa deyaversin. Odamlar sizni haqqingizda podshohlarni orqasidan gapirgan. Toyinki Muso alayhissalom Alloh taolo bilan roza aytayotgan vaqtda Alloh taologa aytilar: "Ya Robbi, buncha meni qavmim meni haqqimda yo'q, ya'ni o'zimda bo'lmagan sifatlar bilan meni yomonlaydi." U yomon sifatlar menda bo'lsa kimaydi? Gap bo'lishi mumkin emas. Biz uni qabul qilamiz. Lekin menda o'zimda yo'q bo'lgan sifatlar bilan meni yomonlaydi. Ya Robbi, sendan bir narsani duo qilib so'rayman. Qavmim meni haqqimda noto'g'ri tuhmat, bo'htonlarni qilmasin. Robbim, mana shu duoimni ijobat qil deganda Alloh taolo yo'q degan ekan. Bu narsa bo'lmaydigan narsa. Muso alayhissalom nimaga desalar, chunki odamlar meni haqqimda, ya'ni meni o'zim Allohni haqqiga noto'g'ri tuhmatlar qilishadi. Farishtalar Alloh taoloning qizi deydi, Iso alayhissalom Allohning o'g'li deydi. Alloh taologa shirik yo'q, shirik qo'yadi. Butlarga, sigirlarga, sanamlarga, boshqa-boshqa narsalarga ibodat qilib Alloh taologa shirik qiladi. Alloh taoloning sha'niga noto'g'ri gaplar, noto'g'ri narsalar bo'ladi. Bu narsa qo'limdan kelmaydi. Ya'ni bu narsaning iloji yo'q, e'tibor berma. Alloh taoloning qo'lidan keladi, lekin bunga e'tibor berma dedi. Muso alayhissalom. Shuning uchun bizlarni ham haqqimizda kim nima deydi, odamlar nima deydi, bizga qizig'i yo'q. Bizning maqsadimiz nima? Bizning maqsadimiz ibodat. Bizning maqsadimiz nima? Farzandimizga kelinki orzu havas qilib bermadik. Farzandimizni biz toyinki olim qildik. Farzandimizni odam qilib tarbiyaladik. Farzandimizni salohiyatli qilib tarbiyaladik. Bir himmat qilib, inshaalloh, farzandlarimizni o'qitsak, ulardan qorlar chiqarsak, ulardan olimlar chiqarsak, inshaalloh, erta qiyomatda bizni boshimizga toj kiydiradigan farzandlar bo'ladi. Boshqalarning farzandlari orzu havas qilib berganligi, dunyo bilan ovora bo'lganligi uchun ota-onalar farzandlaridan, farzandlar ota-onalaridan qochib yurgan bir vaqtda qori otasi, bobosi yetti avlodini qidiradi. Qani ular men shafoat qilib ularni jannatga olib kiray. Qani meni otam, qani meni ustozim, men ularni boshlariga toj kirgizay. Ularni men jannatga kirgizay, shafoat qilay deb ular qorilar qidirib yuradi. Bizlar farzandlarimizga inshaalloh ilm, tadris, qorilik, olimlikni o'rgatishligimiz. Alloh taoloning o'zi fazlu marhamat va yaxshilikda inshaalloh bardavom bo'lishligimizni Robbim nasib qilib, har birlarimizni eshitganlarimizga amal qilmoqligimizni, ehson sohiblarining ehsonlari qabul bo'lmoqligini, farzandu zurriyotlari, butun el avlodlari, qiyomatgacha keladigan zurriyotlari salohiyatli, qori-yu Qur'on shunday salohiyatliki, ota-onalari, bobolari ko'rganda ko'zi quvonadigan. Farzandlari shunday salohiyatliki, ota-ona, bobo, buvilarini qo'llaridan olib jannatga olib kirgizadigan darajada salohiyatli farzandu zurriyotlar bo'lishliklarini Rabbim nasib qilib, barchalarimizni uzoq yaqindan kelganlarimizni qadamlarimizga hasanot, barchalarimizni xonadonlarimizga fayzu barakot, bizlarni ham zurriyotlarimizni olimlardan bo'lmoqni Rabbim nasib qilib, inshaalloh yana diydorlashdik, kelgusida ham diydorlashib iymonlashmoqimizni Rabbim hammalarimizga nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Allohim umringizga barakot bersin. Birodarlar, endi har bir narsani, har bir amalni eng go'zali, gultojisi inshaalloh bu Qur'oni Karim. Mana shu Qur'oni Karim tilovatidan inshaalloh ikki ovoz tilovat qilinamiz. Undan keyin esa bir chiroyli duo qilib, ana undan keyin oldingizga qo'yilgan noz-ne'matlardan tanovul qilib olasizlar.